Uyg'ur harakatining qurg'uvchisi va raisi Ravshan Abbos Hinkli institutida Sharq Turkistonda davomlashayotgan Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi haqida so'z qildi. U Xitoy kommunist hokimiyatining irqiy va madaniyat qirg'inchiligi orqali Uyg'ur xalqining asosiy kishilik huquqini dafsanda qilganligini bildirdi. Bu so'zida Xitoyning chiroy tunish va hissiyotni bayqash texnikalari orqali Uyg'urlarni jamiyat va oilada qanday nazorat qiladiganligini tushuntirdi. U yana Uyg'urlar, jumladan Uyg'ur ayollar uchrayotgan xo'rliqlar va majburiy emgak masalasi ustida to'xtaldi. Ravshan Abbos Uyg'urlar uchrayotgan zulmni Yahudiy qirg'inchiligi bilan selishtirib, insoniyat tarixi yana bir qatim irqiy qirg'inchilik siniqiga duch keldi dedi. Xitoy Sharq Turkistonni butunlay xitoylashtirish, Sharq Turkistonning tabiiy boyligini Xitoyga yo'tkazishni tezlatish va Xitoy oqillarni ko'chirib aklishni kuchaytirish uchun Sharq Turkiston bilan Xitoy o'lkalari orasida havo va quruqlik qatnashini davomli ko'paytirayotgan bo'lib, buning jumlasidan Sanjig'ida va Sharqiy Jo'nxar iqtisod-texnik taraqqiyot rayonida yangi aerodrom selishni planlagan. Xitoyning Sharq Turkistondagi tashviqot organi Tangritog' to'rining xabarida bildirilishicha, Sharqi Jo'nxar Vusayvan Hammabop aerodromi, Sharqi Jo'nxar iqtisod-texnik taraqqiyot rayoni Vusayvan universal mulozimat bazasining janubiga joylashgan. Bu aerodrom qurilishining 2030-yili tamomlanishi mo'ljallangan. Yevropa Ittifoqi Savdo komissari Valdis Dombrovskis Xitoy ziyorati jarayonida Yevropa Ittifoqining Xitoyga qarshi o'z manfaatini qo'g'dash va odil raqobat o'rnatishda texnik qat'iy bo'ladiganligini aytdi. Dombrovskisning ziyorati Yevropa Ittifoqi bilan Xitoyning elektrli avtomobilni o'z ichiga olgan ko'p sohalarda savdo jiddiyligini boshdan kechirayotgan mezgilga to'g'ri keldi. Tayvan davlat mudofaa ministri Xitoy armiyasining Tayvan bo'g'ozining qarshi qirg'og'idagi Fujian o'lkasining janubidagi Dongshan oroli va Danchi qo'ltiqi atrofida harbiy manevr o'tkazganligini e'lon qildi. Xabar qilinishicha, Xitoyning Ningxia Huizhou avtonom rayonining markaziy Yunchanda o'tkazilgan 6-navbatlik Xitoy Arab davlatlari yarmankasida 23 milliard 400 million dollarlik mablag' solish va savdo kelishimi imzolangan. Egilishicha, yarmankada dehqonchilik, savdo, energiya, texnika va yashil o'zgartish qatorliq 400 dan ortiq iqtisodiy va savdo hamkorlik turi imzolangan. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron 7-yillik siyosiy o'zgarishdan keyin harbiy hokimiyat tarafidan boshqarilayotgan Nigerdagi bosh elchisini chekintiradiganligini va bu davlat bilan bo'lgan harbiy hamkorlikni to'xtatadiganligini e'lon qildi.